Voy, ana bo'lmasam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi, buvi? Ha? Ha? Qani? Buvi? Ha? Bugun qanaqa sinov berasiz? Bugunchi non yopamiz. Non. Ish qilib uni qo'lidanmi, oyog'idan boylab qo'yganmisiz? Yana sinovlardan qiynalib qochib ketgan bo'lmasin? Nima? Qo'l oyog'idan boylab qo'ying? Xonim sen qochadimi? Qochib ketmasmikin deysanmi? Qochib ketish uchun oldin buni uyg'otib olish kerak. Uyg'otish o'zi problema-yu. Bor. Suv olib kel. Hozir. Uyg'otish ko'rsatiya. O'rgan. Buvi, nima qilyapsiz? Qishloqda erta sahardan turiladi. Tur o'rningdan. Bugun non yopamiz. Nonni obedda ham yopsa bo'ladi-ku. Hey, tur o'rningdan. Hozir yopamiz. Qani, oldimga tush. Ana tandir. Hammasini tayyorlab qo'yibman. Tandirni ham qizdirib qo'yibman. Shundoq borasan-da, o'sha nonni tandirga solib yopsang bo'ldi. Xo'p. 10-15 minutda tayyor bo'ladi. Non pishgandan keyin menga olib kel. Xo'p. Ko'raman, xo'p? Xo'p. Uxlab qolmaysanmi? Yo'q, yo'q, uxlamayman, yo'q. Bor oqa. Qara, o antga borsang qoplar bor. O'shani ajrat. Uni haligi yomonrog'ini musulga tashlab yuboramiz, xo'pmi? Xo'p. Ha. Voy. Uf. Bor, Arunini uyg'otdi. Obbo. Yana uxlab qopti. Go'zal. Go'zal. Tur oqa, tur. Nima uxlayapsan? Uxlab qopman. Non qani? Ana non. Shunaqa yopadimi? Nonni tashqarisiga emas, tandir ichiga yopiladi, ichiga. Noto'g'ri yopib qo'ydimmi? Voy, o'zim borsam bo'lmasmi deya. Nima qilding nonni? Men qizing emas, bu qizing meni sinovdan o'tkazyapti. Ko'ryapsanmi? Yo'q, nimaga men sizni sinovdan o'tkazaman? Voy, meni asabimni sinovdan o'tkazyapsan, ha? Endi nima bo'ladi, buvi? Endi bu yog'i butun umr nonni anu magazindan sotib olasan. Bor anu qoplarni yig'ishtirlaring. Ey. Voy, nonni ko'rsam. Oh!